hammaga salom do'stlar sizlar bilan pulmeer do'stlar bugun sizlarga ajoyib loyihalardan bittasini ko'rsatmoqchiman endi qilinayotgan juda ham chiroyli loyihalardan bittasi va kelajakda ko'plab muammolardan bittasini hal qiladigan loyiha demak eva krosschan ba'zida multichain ham deyishadi bunaqangi loyihalarni. hozir hammasini tushuntiraman gap nima haqida ketayotganini albatta biz uchun eng foydali va muhimi bu yerda aerodrop bo'lyapti aerodropda har doimgidek qanday qatnashishni qadamma qadam bosqichma bosqich basqıç ko'rsataman do'stlar shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar demak kim juda yam shoshilayotgan bo'lsa aerodropni olaman deb videoni o'tkazib yuborib o'sha joydan ko'rishinglar mumkin kim shoshmayotgan bo'lsa ikki og'iz demak eva rossc haqida umumiy demak tushunchani beraman kelgusida esa shu ikkirhkirigacha video qilaman o'sha технический har taraflama o'rganib chiqamiz chunki juda yam foydali loyihalardan bittasi eslatib o'taman bu testnet net aerodrop deganida siz haligidek demak podpisatsiya qilib obuna bo'lib bo'ldi tokenlarni kutishemas test net bilmaganlar uchun testnet bu demak yangi loyiha qilinayotgan paytida loyihani kuzatuvchilari tarafdan obunachilari tarafdan demak test qilinadi ya'ni loyihachilar obunachilarga qandaydir topshiriqlar beradi obunachilar esa kuzatuvchilar buni bajarishadi va shunday qilib o'zlarini yangi loyihasini test qilishadi hozir ham xuddi shu narsa u bu narsalar qilish kerak ekan qiyin ekan deb o'ylamanglar juda judayam oson ozgina vaqt ketadi xolos ammo bu yerda jiddiy ishonchli demak e, loyiha oldi qochdi narsa emas ishonchli demak e, aerodrop xohlagandinglar mana sizlarga ishonchli aerodrop men o'zim to'rt oydan beri e, kuzataman va testnetda qatnashib kelaman anchadan beri ko'rsatmoqchi edim mana bugunga nasib qilgan ekan do'stlar saytga ssilка qoldiraman o'sha joydan o'tib o'zlaringiz ham ko'rishinglar mumkin bu yerda rus tili mavjud bemalol ruschaga qo'yib o'qib ko'rishinglar mumkin ruschani bilmaganlar esa google tarjimondan foydalaninglar va o'zbekchaga tarjima qilib o'qib ko'rishinglar mumkin kelinglar umumiy mag'zi mag'zini tushuntirishga harakat qilaman demak aacross chain bu ko'plab blokcheynlarni birlashtirmoqchi maqsad demak e'tibor beringlar yozuv ketyapti bir daqiqa bir daqiqa demak bu yerda qaranglar do'stlar oddiy misol ko'rsataman salana salana e, tokenini ko'pchilik eshitgandir monetasini demak bu отdelьный blokcheyn alohida va alohida tarmoq hisoblanadi metamaskda yo'q salanani tarmog'i chunki salanani tarmog'ida blockcheynda o'zini Phantom degan кошeлегi bor MetaMaskga o'xshab ketadi endi o'sha salanani tarmog'idagi demak e, tokenni sotib olish uchun salanani tarmog'ida qilingan proyektlardan bittasini sotib olishim uchun men fantom ochishim kerak fantomga salana o'tkazishim kerak demak komissiyalarni to'lash uchun u esa bir dunyo e, noqulayliklarni keltirib chiqaradi masalan star atlas degan token bor e, demak loyiha o'yinlar bilan bog'liq juda judaham perspektivniy loyiha men sotib olishni juda ham xohlayman uning uchun esa men hozir fantomni uh, yuklab olishim kerak u yerga salani o'tkazishim kerak va bir dunyo ish turibdi va o'sha star atlas juda yam zo'r hozir uh, bahoda endi bu yerda shu narsani bular uh, oson qilishmoqchi ya'ni bitta joyga keltirishadi o'rtada ko'prik hosil qilishadi va siz eva chain orqali eva orqali xohlagan blokcheynz blokcheyningizga ulanasiz va bir biri bilan e, aloqani boshlaysiz juda judayam e, oson ya'ni siz metamaskni bu yerga ulaysiz va xohlang salana xohlang e, demak smart chain xohlang heko yoki bo'lmasam o'sha boshqa blokcheynlarni e, tokenlarni sotib olishingiz yoki bir biri bilan almashtirishingiz mumkin shunaqangi qulaylikni yaratishyapti mana sizlarga jiddiy loyiha demak ko'pchilik so'rashdi kommentariyada haligidek yuz foizlik aerodrop ko'rsating mana bu yerda algrand ham yaqinda qo'shiladi algrand do'stlar to'rt oydan beri testnetda qatnashyapman şey hozir esa sizlarda imkoniyat bor demak uchta заданияni bajarib masalan uchta topshiriqni bajarib nft qo'lga kiritish va yaqin kunlarda sizga to'rt oy kerak emas demak hozir hammasini tushuntiraman saytga kirib ko'rsanglar komanda turibdi mana jiddiy loyihalar mana shunday bo'ladi ko'pincha sa uh, komanda salona deyapman do'stlar uzr so'rayman komandani ko'rsatib qo'yishibdi bu yerda kimlar borligini va siz sizgo Google googlega o'sha uh, qidiruv berishingiz mumkin mana shu uh, odamlarni kim oldin nima bo'lib ishlagan qayerda hamma ma'lumotlar kelib chiqadi demak hammasi ochiq oydin rasmlarigacha turibdi mana jamoa bu yerda дорожный karta bor o'qib ko'rishinglar mumkin va partnyorlar bu yerda o'sha e, hamkorlar mavjud mana sizlarga jiddiy e, loyihalardan bittasi endi esa do'stlar kelinglar aerodropga o'tamiz nimani qanday qilib nima qilish kerak qaysi tugmani bosish kerak hammasini ko'rsataman sizlarga demak boshladik do'stlar demak do'stlar qaranglar 4 ta telegramda e, kanali bor kanal emas ikkitasi kanal ikkitasi gruppa demak nimaga ta? demak ikkita kanal bittasi inglizcha bittasi ruscha ikkita gruppa bittasi ruscha bittasi inglizcha juda ham qulay albatta siz o'z o'zidan bularga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi hozir tushuntirmoqchiman nima olishingiz mumkin bu yerda do'stlar ular 54 to'rt mingta e, odamga birinchi uchta topshiriqni bajargan 54 to'rt mingta odamga nft tarqatishmoqchi hozir esa har kuni обновления chiqadi bu yerda ko'rsatib turibdi mana hozir 47 yetti mingga yetdi yana olti mingta nft qoldi har kuni odamlar e, demak qatnashyapti ko'payyapti qachon 54 to'rt mingtaga yetsa bo'ldi nftlarni tarqatishadi shuning uchun sizdan talab qilinadigan uchtagina topshiriqni bajaring bo'ldi o'zingizni nftngizni kuting do'stlar nftni nima qilaman degan savolga javob nftni sotishingiz mumkin yoki bo'lmasam kelgusida mana shu eva demak cross chain tarmog'i ishga tushganidan keyin o'sha tokenlarni evani tokenlarga almashtirishingiz mumkin menimcha bu arzon token bo'lmaydi shunaqa gaplar nima bo'lganda ham tekinga faqatgina ozgina vaqt ketkazish kerak xolos uchta zadaniya nimadan iborat do'stlar hozir hammasini ko'rsataman bu yerda hammasi yozilgan hozir заданияlarni e, bajarish davomida boshlanishida shu tarmoqlarga e, kanallarga obuna bo'lasiz va o'qib chiqishingiz mumkin bu yerda hamma narsani zadaniyalar umuman olganda topshiriqlar juda judayam ko'p men hammasini bajarib kelyapman hozirgacha xohlasangiz hammasini bajarishingiz mumkin faqat telefondan biroz qiyin bo'ladi hammasini bajarish sizga kompyuter kerak bo'ladi hozir esa mana shu uchta заданияni yani bajarish uchun sizga telefon ham yetadi ammo biroz vaqtingiz ketadi shuning uchun do'stlar erinmanglar yaqin o'rtada yaqin kelajakda mana shu nft ni olamiz masalan mana bitta obnovleniyada kelganda to'qqiz mingta qolgan yana bitta obnovleniya kelgan yetti mingta qolgan oxir oqibatda hozir olti mingta qolyapti har kuni kamayyapti demak yaqin o'rtada nft tarqatishadi shuning uchun ulguringlar do'stlar endi esa kelinglar qanday qilib qatnashishni ko'rsataman demak do'stlar shu yergacha demak oxirigacha ko'rayotgan odamlarga katta minnatdorchiligimni bildiraman shu yergacha kelgan bo'lsangiz sizni demak niyatingiz jiddiy kelinglar mana shu aerodropda qatnashamiz demak описанia ссылка qoldiraman o'sha joydan siz botga o'tishingiz mumkin botga o'tinglar va start beringlar start tugmasini bosasizlar demak qaranglar keyin sizlarga mana shunday yozuv chiqadi e, bot nima qila olishi va sizga nima berishi hammasi men umuman olganda umumiy mavzuni tushuntirdim bu yerda siz nabatda, yana o'qib chiqishinglar mumkin keyin mana shunaqa menyu berishadi sizga birinchi navbatda uchta заданиani boshlamasdan oldin kelinglar e, sotциialьный setlarga ya'ni ijtimoiy tarmoqlarga obuna bo'lib olishingiz kerak социальный задания unga ham ball berishadi sizga do'stlar социальные задания deganga bosasiz birinchi ko'rsatilib turibdi keyin esa sizga mana shunday post berishadi va pastda ssilkasi bor ana shu ssilkani bosasiz yoki skopirovatь qilinglar brauzerga o'tinglar mana shu ssilka orqali o'sha короче saytga o'tasizlar demak saytga o'tganingizdan keyin hozir bir daqiqa ko'rsataman sayt mana shunaqangi ko'rinishda bo'ladi albatta bu yerda o'z uz o'zidan telegram twitter YouTube ga obuna bo'lish kerak juda ham oson bu yerda albatta buning uchun siz ball olasiz sal pastroqda mana shu joyi kelib chiqadi qaranglar telegram id kiritish kerak kiri kiri, pastga email kiritish kerak kiri kiri kiri, va startni bosish kerak bo'ldi telegram id ni qayerdan olaman degan savol tug'iladi sizda telegram ID ni qanday olishni hozir sizlarga juda ham oson ko'rsataman опиsani ссылка qoladi mana shu botga yoki bo'lmasam xuddi telegramga mana shunday qilib yozib turib qidiruvga bersanglar mana shu bot kelib chiqadi ya'ni e, telegram id boti ko'rish boti ana shu botga bosasiz ichkariga kirasiz startga bosasiz keyin esa e, show me id deganga bosasiz sizga id raqamingizni ko'rsatishadi va bo'ldi ana shu raqamni nusxalab e, olasiz va mana shu joyda telegram birinchi o'sha yo'lakcha telegram id degan joyga kiritasiz pastga pochtangizni kiriting start bering va u yerini ko'rsatish shart emas u yog'ida o'sha ijtimoiy tarmoqlarga o'sha gruppalarga kanallarga obuna bo'lasiz bo'ldi sizga buning uchun ball berishadi undan keyin esa o'sha uchta заданияni bajarishni boshlaymiz do'stlar demak boshladik demak botqa botga qaytamiz botqa deyapman <laughs> uzr do'stlar botga qaytamiz demak e, bu yerda bu yerda выполнено degan tugmani bosishimiz kerak e, o'sha социальный e, setlarga obuna bo'lganimizdan keyin agar siz noto'g'ri nimaga nimanidir noto'g'ri qilgan bo'lsangiz bu yerda gotova degan chiqmaydi boshqa narsa chiqadi demak gotova chiqdimi hammasini to'g'ri qilgansiz keyin esa главный меню tugmasini bosamiz do'stlar va начать тестирование bu yerda ko'rsatganman strelka bilan bosamiz do'stlar keyin esa sizlarga mana shunaqangi post beriladi nima qilishni ko'rsatib qo'yishibdi iltimos do'stlar qilayotgan ishlaringizni tushunib qilinglar bu yerda juda yam foydali bo'ladi sizlar uchun masalan e, tugmani bosish emas shu shundan keyin ketma ketlik bilan tugma bosish emas iltimos tushunib qilsanglar judayam oson keyin esa mana shu e, strelkada ko'rsatilgan tugmani bosarmiz bosamiz va bu yerda bizga koheлyегimizni adresini ko'rsatishni so'rayapti metamaskni kirasiz xuddi o'sha oldingidek metamaskga kiring adresingizni скопировать qiling va mana shu joyga ukazat adresga bosasiz keyin esa bu yerda yozib chiqaradi пожалуйста demak напишите адрес своего кошелька mana shu joyga adresingizni вставить qilib jo'natasiz keyin esa sizga o'z o'zidan mana gotova deb chiqadi e'tibor beringlar bir marta kiritasizlar keyin ki o'zgartira olmaysizlar shuning uchun xatosiz qilinglar do'stlar endi esa mana shu xuddi koshelyokni kiritgandan keyin далее tugmasini bosasiz strelkada ko'rsatilgan va bu yerda bir narsani tushuntiraman hozir poluchit тестирование tokeni deyapti sizni MetaMask, demak tarmoqlarning orasida MetaMaskingizda test tarmoqlari bor o'sha yerda test qilinadigan test qilsa bo'ladigan masalan efirum tarmog'i yoki e binance smart smartchaina test tarmoqlari bor sizga получить тестированный e tокен degan joyni bosasiz mana strelkada ko'rsatilgan sizga o'sha test tarmoqlaringizga тестовый e e tokenlarni o'tkazib berishadi siz test qilishingiz uchun ular haqiqiy emas demo shot deyishadiyu xuddi shunga o'xshagan bosasiz va bu yerda sizga ko'rsatilyapti biz deydi kohelлеgingizga o'sha test monetalarni jo'natdik va далее tugmasini bosasiz keyin mana birinchi zadанияga yetib keldik do'stlar tepada ko'rsatilgan birinchi задания bu yerda nima deyishyapti mana shu sсылка orqali o'ting deyishyapti ssilkani skopirovat qilinglar va metamaskga o'tinglar hozir hammasini ko'rsataman qanday ssilkani skopirovat qilinglar bo'ldi mana shu joyni o'qishinglar ham mumkin bemalol hozir tushunib ketasizlar hammasini skopirovat qildik mana shu ssilkani ustiga bosib turib nusxalash qiyin emas keyin metamaskga o'tamiz o'z o'zidan metamaskga o'tdik tepada e'tibor beringlar <laughs> binance chainda tursin tarmoq strelkada ko'rsatilgan <laughs> a yo'q bir daqiqa <laughs> biz nimaga o'tkazamiz tepani bosamiz koshelyokni ustiga bosamiz keyin esa mana shuda mana shu yerda rink bay test networkga bosamiz mana shu efiriumni test uh, tarmog'i demo shot deydiyu xuddi shunga o'xshagan ana shunga o'tkazamiz do'stlar uzr adashib ketdim keyin esa xuddi shunday mana hisobimda uchta efirium ko'rsatib qo'yibdi bu haqiqiy emas demo shot bizga test uchun moneta tashab berishdi do'stlar yana bu uh, monetalarni sotaman chiqarib olaman deb urinmanglar bu test demak tepada menyuni ochamiz brauzerga o'tamiz bu yerga o'z uz o'zidan boyagi сsilkani вставить qilamiz keyin esa xuddi shu oyna ochiladi do'stlar evani test o'sha oynasi sayti bu yerda connect valetga bosamiz do'stlar keyin o'z uz o'zidan metamask ulanadi mana shu joyda yuzta token turadi ko'rib turganlaringizdek yuzta token turibdi va mana shu joyga bosasizlar u yerga bosib tokenni tanlaysizlar u yerga bosgandan keyin xuddi shunday oyna chiqadi va e'tibor berganlaringizdek e rinkbayda turibdi efiriuma tarmog'ida va bu yerda yevani bosamiz yeva tokenni bosamiz ustiga keyin bo'ldi hammasi tayyor endi mint tugmasini bosamiz bu yerda ko'rsatilgan strelka bilan bosiladi keyin esa sizga e dan xabar keladi подтверждать ya'ni tasdiqlashni bosasiz keyin esa tarixga o'tasiz tepada ko'rsatilgani bu o'sha tranzaksiya bo'ldi qilindi degani ana shunday bo'lib chiqadi ya'ni tranzaksiya qilinsa keyin хистория bandiga o'tamiz tarixga mana shu joydan hozirgina qilgan o'sha nimangizni menda hozir boshqalari ham mana shu yerda ko'rinib turibdi sizda bitta bo'lishi kerak agar qilmagan bo'lsangiz oldin mana shu yuzta tokenni siz tranzaksiya qilgansiz mana menda to'qqizinchi fevralda qilingan ekan bu yerga siz ssilkasini e, skopirovat qilasiz mana shu tugmani bossangiz o'zi nusxalanadi skopirovat qilasiz hozir o'sha botga o'tib shu silkani ochishimiz e, kerak botga o'tkazib jo'natishimiz kerak biroz shoshilyapman demak skopirovat qildik keyin esa botga o'tamiz boyagi birinchi заданияni tagida mana shu joyda вставить ссылка degan tugma turadi o'shani bosasiz keyin esa o'z os o'zidan bu yerda yozuv chiqadi demak пожалуйста вставьте скопированную ссылку boyagi nusxalangan ссылкаni qo'ying deyapti mana shu joydan demak jo'natasiz mana jo'natilgan men ko'rsatganman jo'natib jo'natiladi keyin esa bu yerda yozilyapti do'stlar birinchi zadaniya bo'ldi shu bilan mana поздравляем zadaniya выполнено вы получили двадцать баллов ta ball qo'lga kiritdinglar do'stlar xuddi shunday qilib qolganlari ham shunga o'xshaydi 3 ta zadaniya bajarish kerak yana ikkitasi qoldi va bo'ldi shu bilan siz tokenlaringizni kutasiz nftlaringizni kutasiz to'g'rirog'i demak birinchi zadaniya bo'ldi qolganlari ham xuddi shunga o'xshaydi следующий задания tugmasini bosasiz bu yerda keyin yana siz получить тестирование токены o'shani bosasiz ko'rsatilgan strelka bilan ya'ni test tokenlarni olish uchun keyin sizga kelib chiqadi e'tibor beringlar мы отправили вам deyapti tokenlarni jo'natdik deyapti keyin siz dali tugmasini bosishingiz kerak далее tugmasini bosgandan keyin bu yerda ikkinchi заданияni berishadi sizga ikkinchi заданияni berishdi uning uchun bu yerda de deyapti qirq ball ko'rsatiladi ya'ni beriladi bir, bir daqiqa bu yerda ko'rib turganlaringiz efirium uh, rinkbay binance smart chain test bilan bog'liq demak bu yerda de yozilgan перейдите ссылка uh, orqali o'tinglar заданияni demak bajarishni hozir ko'rsataman siлкani скопировать qilinglar hatto bu yerda to'liq ko'rsatganman mana bu yerda sсылкаni скопировать qilinglar do'stlar mana shu e, alfa a va finance borku skopiироvat qildingiz bu yerda esa просто o'zim ko'rsatganman qayerda boyagi saytdan boya sсылка oldikku qaysi ssilkani olishni ko'rsatganman hozir o'sha yerdan ssiлкa olamiz yana mana ikkinchi deposit eva eslab qolinglar buni demak yana metamaskga o'tamiz boyagi ssilka orqali boyagi ssilkani uh, stavit qildik va saytga kirdik endi e'tibor beringlar boyagi joyda ko'rsatilganda bridge joyiga kirishimiz kerak edi demak hozir bir daqiqa Aa, buyurdu, korsetke, izlenkin, uçuladı, uz oyna, Einde, a bu yerda nimaga bunday ko'rsatganman metamaskga kirganingizdan keyin boyagi oyna ochiladi o'z o'zidan mana shu oyna boyagi birinchi задаnияni qilgan oynamiz endi biz brighga o'tishimiz kerak brege degan joyini bosasiz agar ja topolmasanlar mana shu oynani o'zini siz menyuga o'tib ekchangedan o'tishingiz mumkin ya'ni menyuni bosasiz keyin exchangega bossangiz mana shu oyna ochiladi bricda tursin tepa tepani e'tibor beringlar ikkinchi zаданияda birichda turadi va a, mana shu joyda tepa qismi efirum rinpay tarmoqda tursin past binance smart chainda tursin e'tibor beringlar bu yerda tanlash imkoniyati bor va siz bosasiz bu yerda token tanlashga strelka bilan ko'rsatilgan mana keyin eva tokenini tanlaysiz va 5 ta token kiritasiz tepaga birinchi strelkada ko'rsatilgan keyin esa ikkinchi strelkada min tugmasini bosasiz va confirm tugmasini yana bosamiz o'z o'zidan загрузка ketadi mana shu 3 ta, masalan birinchisi mana птичка chiqqan ikkinchisida ham mana shu галочка chiqishi kerak uchinchisida ham agar uchinchisida chiqmasa, chiqmasa siz baribir ikkinchisini silkasini olib turib o'sha yerga встаvit qilishimiz kerak boyagi botga demak загрузка ketadi shunday keyin albatta tasdiqlash e, o'sha MetaMask'dan bizga e, nima keladi xabar keladi tasdiqlaymiz Ko'rganlaringizda ikkinchi demak e, deposit boyagi joyni ko'rsatgandim e, botda esinglarda bo'lsa deposit eva ikkinchisi qilingandan keyin mana shu tugma bilan скопировать qilinglar silkasini olinglar uchinchini kutib o'tirishinglar shart emas tugashini uchinchi chunki uzoq davom etadi agar e, bot silkani qabul qilmasa qaytadan qilamiz demak mana shu ssilkani скопировать qilamiz yana botga qaytamiz boyagi ikkinchi zadaniyani tagida вставить ссылка tugmasi chiqadi bosamiz keyin esa пожалуйста вставьте ссылку degan bizga post chiqadi keyin esa yana e, jo'natamiz silkani bu yerda agar siz zadaniyani nimasini noto'g'ri qilsangiz mana shunda yozuv chiqadi задание выполнено некорректно deb вставьте ссылку заново deydi ya'ni qaytadan o'tinglar boyagi joyga qaytadan qilib qaytadan ссылка qo'yasizlar bu sizlar uchun haligidey sovg'a bo'lmasligi uchun sizlarga o'rnak sifatida ko'rsatyapman задания yaxshi qilmasanglar mana shunaqa javob chiqadi botda demak ikkinchi заданияni to'g'ri bajarsanglar mana shunday qilib поздравляем вот

мы отправили транзакцию блокчейн yozildi va далее tugmasini bosasiz ikkinchi strelkada ko'rsatilgan va uchinchi заданияni ko'rsatishyapti bu yerda nima qilishingizi yozilgan hammasini o'qib bermayman hozir Homas, yana shoshilyapman demak ссылкаni скопировать qilinglar mana sizlarga o'sha скопировать boyagi eva saytidan oladigan ssilkangizni bu yerda ko'rsatilgan qaysi birini olishingizni demak siz ссылканi скопировать qilinglar eva saytiga o'tinglar va bu yerda nimani ko'rsatyapman va birinchi navbatda o'sha mana shu ishni qilishinglar kerak birinchi strelkadan menyuni ochinglar keyin eng pastda get test tokens tugmasini bosamiz ya'ni test tokenlarni olish tugmasini bosganingizdan keyin sizga xuddi shu chiqadi tepadagi efirium rink bayda tursin demak tokenni tanlang bu yerda yuztada tursin tokenni nimasi miqdori keyin esa mana shu yerda e'tibor beringlar demak mana shuni binance smart chaeinda bosilib tursin ustiga bir bosib qo'yinglar binance smart cheinda tursin bu yerda eva ya'ni binance smart chainni demak test tarmog'iga evani test tokenlarini olishimiz kerak bu yerdan biz jo'natamiz o'zimizga meamas metamask Meta koshelyogimizga keyin esa o'sha uh, min tugmasini bosganimizdan keyin одобritga bosamiz Ha, bu yerda оdoбриtga bosinglar переключитьga bosinglar boya ko'rsanglar boya ko'rgan bo'lsanglar o'sha ring rinbay setda turguvdi tarmoqda hozir esa Binance smart Chain test tarmog'iga o'tyapti o'tdi keyin connect valletga ke bosasiz keyin min tugmasini bosasiz hozir biz Binance smart cheinga jo'natyapmiz 1 daqiqa bu yerda do'stlar do'stlar 1 daqiqa adash adashibman bu yerda eva token emas usdt usdtni bosasizlar bu yerda bu xato usdt eslab qolinglar do'stlar iltimos uzr so'rayman bu xato uchun mana shu yerda ko'rsatilgan connect valet keyin esa usdt usdt da tursin mana shu joyi iltimos do'stlar usdt da turadi mind tugmasini bosasiz mint или mind tugmasini bosganingizdan uz keyin sizga tokenlar o'z o'zidan tushadi endi sizda Binance smart cheinda ut tokenlari tushdi 100 dollar ya'ni bu test endi swapga o'tamiz заданияni bajarishga Swapda tursin tepa mana shu joy esa ğım, bir daqiqa nimaga Binance smart chenda turibdi A, tepani esa o'zgartiringlar ga yana mana Binance smart cheinda turibdi, mana shu joyni ustiga bossanglar demak o'zgartirasizlar ya'ni mana shu uh, joyni rinkbayga o'zgartiringlar va eva tokenini tanlanglar tepada ya'ni Bina, uh, binance, smart tursun, va, ise, binance smart chain demoqchiman demoqchimanu rinkbay tursin va eva tokeni tursin pastda esa e'tibor bergan bo'lsanglar binance smart chain tursin va usdt tokeni tursin menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman va min tugma mint emas dugma... switch ga bosasizlar bosganingizdan keyin переключить set ga bosasiz Setingiz almashadi tarmog'iz tepadagi mana shu tarmoq hozir almashdi boya almashtirguvdingiz binasi marchenga endi ring pay almashdi shuning uchun do'stlar tushunib qilsanglar hammasi oson endi hammasini tekshiring mana shu joyda tepa swapda turibdi mana shu yerda rink baset turibdi bu yerda demak eva turibdi beshta tokenni tanlaysiz bosasiz bu yerda esa binance smart chain turibdi bu yerda usdt turibdi va oxirida swap tugmasini bosasiz do'stlar qaranglar e'tibor berdinlarmi siz hozir bu proyekt ishga tushganidan keyin demak efirum tarmog'idan siz tokenni binance smart chain tarmog'ida swap qilyapsiz almashtiryapsiz ya'ni boshqa tarmoqdan boshqa blokcheyndan ikkinchi blokcheynga mana shu imkoniyatni beradi sizlarga mana shu joyda yorqin misol tushunib olishinglar mumkin nimani osonlashtiradi demak menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman Swap tugmasini bosinglar do'stlar keyin confirm swap bosamiz подтвердить tugmasini bosamiz keyin esa mana shu галочка hammasi qilinadi va strelkada ko'rsatilgan joyni скопировать qilinglar odatdagidek oldingidek bosasiz ustiga demak keyin uchinchi botga qaytasiz va uchinchi zadaniyani tagida вставить ссылку degan joyni yana bosasiz va ссылкani mana shu joyga вstavить qilib jo'natasiz keyin esa sizga поздравляем задание выполнено uchinchi bosqich qilindi ya'ni topshiriq qilindi mana do'stlar uchinchi topshiriq ham qilindi juda yam oson ozgina vaqt kerak va ozgina tushunib qilish kerak xolos kim mana shu joyigacha kelgan bo'lsa videoni oxirigacha ko'rib yarim yo'lda ey shuncha ish qilish kerak ekan demaganlar uchun от души hurmat qilaman demak albatta o'z tokenlaringizni olasiz nft tokenlaringizni hozir esa siz 50 ta ball oldingiz do'stlar bu ballarni kelajakda mana bu yerda yozilgan nima qilishingiz mumkin idoda qatnashishingiz mumkin yoki bo'lmasam nft yoki bo'lmasam evaga almashtirishingiz mumkin Lyubom любом ya'ni nima bo'lganda ham demak sizlarga zarar bo'lmaydi tekin narsa ozgina mehnat qilish kerak xolos do'stlar menimcha qiyin emas demak заданияni iltimos tushunib qilinglar bu juda yam oson haligi ki swaplarga kirasizu pankek swapga kirib swap qilasizu ki tokenlarni sotib olasiz xuddi shunga o'xshagan narsa faqat bu yerda bular problemani hal qilishyapti şey ya'ni boshqa blokcheindan tokenni ikkinchi blokcheinga ko'chirishni osonlashtirishyapti bu juda judayam kerakli narsa bo'ladi kelajakda shuning uchun erinmasdan qilinglar do'stlar va boyagi ko'rsatganimdek mana shu postni ko'rsatgandim mana sizlarga hozir siz ham o'sha заданияlarni bajargandan keyin shu yerga obuna bo'lasiz har kuni обновления chiqadi har kuni vaqt kam qoldi demak qaranglar olti mingta olti ming sakkiz yuzta demak nft qoldi deyapti ana shu ellik to'rt minggacha ya'ni mana shu qirq yetti ming ellik to'rt minggacha yetsa bo'ldi tarqatishadi faqat sizdan talab qilinadigani barcha tarmoqlarga obuna bo'lish va bitta uchta заданияni bajarish bitta emas uchta заданияni bajarish va bo'ldi eslatib o'taman men to'rt oydan beri qatnashyapman bitta ham заданияni qoldirmasdan hammasini bajarib kelyapman men hozir 2010 ming o'ntami atrofida menimcha nima yig'ganman hatto hozir ikki ming o'ntamidi menimcha ikki ming o'nta edi yig'ganman albatta buni videosini chiqaraman keyin rezultatlarini nima berdi menga testnet shuning uchun do'stlar mana so'ragan narsalaringiz jiddiy loyiha yuz foizlik loyiha va hech qanaqangi oldi qochdi narsa emas ishonsa bo'ladimi yoki yo'qmi skam emasmi yo'q bu skamdan juda judayam uzoq narsa bu juda yam jiddiy demak proyektlardan bittasi shuning uchun do'stlar erinmanglar vaqtinglar bo'lsa qatnashinglar vaqtinglar bo'lmasa ilojimiz yo'q meni vazifam sizlarga ko'rsatish demak nima deya olishim mumkin qatnashinglar maslahat beraman mana shu joyda qatnashishni kanalga kelsak kanalda yana demak aerodroplar bo'ladi davom etadi orasida mana shunday demak yaxshi tokenlarni ko'rsatishga harakat qilyapman mana shu loyiha eng yaxshi loyihalardan bittasi chunki hozir men o'zim duch kelayotgan muammolarni mana shu loyiha hal qilishga harakat qilyapti shuning uchun do'stlar mana shu joydan bilsanglar bo'ladi analiz qilishni masalan proyekt kelajakda blokcheyn dunyosidagi qaysidir nima deyapti bu yerda agar muammoni mon hal qilmasa u kelajakda skamga aylanishi hech gap emas shuning uchun demak bitkoin blockchen nimaga kerak chunki u muammoni hal qilyapti odamlarni muammosini mon hal qilyapti siz agar tushunayotgan bo'lsangiz bu yerda siz banksiz o'sha davlatsiz o'sha pul o'tkazmalari o'shanaqangi tarmoq bo'lyapti bu yerda ya'ni yaralyapti revolyutsiya bo'lyapti agar kim tushunayotgan bo'lsa shuning uchun do'stlar задания bajaringlar hammaga omad kelgusi videolarda ko'rishguncha